Keyin yaqinda xotinim bir bloger, o'zini bloger deb ataydi, Otabek Jo'rayev juda ham o'zini yuqori mansabdor davlat apparatidan prezidentning o'ng qo'liman deb tanishtiradi hammaga. Bizni mahallaga ham kelib, mahalla komlarni ham qo'rqitib, baqirib, chaqirib, uchastkoylarni baqirib, chaqirib, qo'rqitib ketgan. O'sha 19-yil 14-fevralda shunday voqea bo'ldi. Keyin xotinim shu o'zimizni Captiva rusumli mashinamizni minib, shu erkak bilan yo'qolib qoladigan bo'ldi, kelmay qo'yadigan bo'ldi. Keyin bunday yashagandan ko'ra yashamagan yaxshi deb men yana borib Zakistan rasmiy ajrimni ro'yxatdan o'tkazdim. Har doim men bolalarimdan, nevaralarimdan xabar olib turaman, issiq-sovuqdan xabar olib turaman. 4-avgust kuni bolalarimdan, nevaralarimdan xabar olaman deb kirsam, o'sha bloger uyda to'riga joylashib olgan ekan. Men undan chiqib ketishini iltimos qilgandim. U Captiva mashinani minib ketaman dedi. Keyin men Captiva mashinasi hali seniki emas. Sen hali meni xotinim bilan bunday rasmiy nikohda emassan, rasmiy zakisda emassan. Keyin bu mashin men topganman. Meni mablag'imga kelgan. Uy ham meniki. Lekin shu men bolalarimni, nevaralarimni hurmati uchun shunga da'vo qilmay o'tiribman deganimda, keyin u har xil gaplarni gapirib, yarim soatcha men bilan aytishib, meni nervimni o'ynab, nervimni chiqarishga harakat qildi. Shu paytda aytdiki, men seni xotiningni nikohlab olganman. Hozirda bu meni xotinim deb aytdi, shu gapni aytdi. Keyin men undan so'radim, qanday nikoh bo'lishi mumkin? Hali men bu bilan taloq berganim yo'q, yoki bo'lmasa mol-mulkni bo'lib olganim yo'q. Sen qanday bu xotining bo'ladi? Yana sen bundan 11 yosh kichkina ekansan dedim. Sen ishing bo'lmasin, meni qanday yashashim bilan, nima qilishim bilan, endi sen xotiningga xo'jayin emassan, sen zakisdan ajralgansan. Shunaqa gaplarni qildi. Ularni ikkosini birlashtirib turgan narsa, men bilamanki, o'sha Xo'janov Nuriddinni har xil yo'llar bilan shantaj qilib, qo'rqitib, boshqa yo'llar bilan pul o'ndirib, o'sha pulni ikkiga bo'lib, o'zlari moddiy manfaat ko'rmoqchi. Undan tashqari meni xotinimdan 11 yosh kichkina bo'lishiga qaramasdan nikoh qildim degani sababi ham faqat u o'z manfaatini o'ylab, shu Captiva mashinamizni minib yurish uchun va uyi butunlay xo'jayini egalik qilmoqchi bo'lish maqsadida shu ishlarni qilib yuribdi. Keyin o'zi mana shu kecha ijtimoiy tarmoqlardan tarqatgan nimalarni ko'rdim, men video lavhalarini ko'rdim. O'da militsiya xodimlari, tergov xodimlariga juda katta bo'xton so'zlarni gapirgan, poraxo'r degan ularni, boshqa degan. Bu militsiya xodimlaridan qo'rqmasdan shuncha tuhmat qilyapti. Menga ham nisbatan tuhmat uyushtiryapti. Xotinim ham ikkalasi tili bir. Men ustimdan o'zini o'zi so'ydi, o'zini o'zi pichoqladi deb har xil gaplarni tarqatyapti. Lekin bularning hammasi bo'xton, yolg'on. Menda o'shani video lavhalari ham bor, sizlarga taqdim etaman. Ko'rasizlar. Men hech qanday hech kimni o'ldirmoqchi, so'ymoqchi bo'lganim yo'q. Lekin ular shu yo'l bilan meni qamatib olib, o'zlari hamma narsaga ega bo'lishmoqchi. Aslida voqea bizlar shu tortishib turgandik, Otabek bilan tortishib turgandik. Xotinim yoqdan gijgijladi-da. Otabekka qarab, Doniyor kelsa ko'tiga bir tepib quvib yuboraman deb aytuvding-ku, deb gijgij qildi-da. O'shandan keyin u olov olib ketdi-da. Keyin yerda yotgan 2 metrcha keladigan temir armaturavini olib, meni qorin qismimga urib oldi 2 marta. Keyin men o'zimni himoya qilish maqsadida o'sha daraxt tagida yotgan boltani olgandim. Keyin u yosh, kuchli ekan, ham mendan 20 yosh kichkina, ham kuchli ekan. Kelib qo'limdan boltani bilan talashib qoldik. O'sha talashgan payti, tortishgan payti uni boshiga ham tegib ketdi. Undan tashqari o'sha bolta bilan mening bosh qismlarimga jarohat yetkazdi. Turba tiqqan bo'lsa ko'rsatsin, mashina singandir, pachaq bo'lgandir, boshqa bo'lgandir. U
yaxshi apparatlari bor, o'zi bloger olib ko'rsatsin o'shalarni. O'zim o'sha Apteka Nursharof Farm savdoni barpo qilganimdan beri o'zim ham direktor, ham ta'sischi bo'lib ishlab kelganman. Lekin oxirgi mana shu janjallarda ostatka tovarlar bilan hammasini ruxsatga qoldirib men chiqib ketganman. Chiqib ketganimga ham shu janjaldan keyin chiqib ketdim-da. Ana 14-fevral prezidentimizning ishonchini suiiste'mol qilib, ular hammasi emas, hamma xodimlarning ichida topilishi mumkin, lekin shunaqa blogerlar ham chiqyapti haqiqatan. O'sha Otabek chiqargan lavhalardan keyin yana ko'p men ko'rdim, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim. Ko'p blogerlar bilib bilmay fikr bildirib ketyapti. Umuman, masalan, mendan so'ragan yo'q yoki boshqa bir nima asoslangan yo'q, hech qanday nimalarga asoslangan yo'q. Doniyor aka, o'zi rostdan ham mana shu Otabek Jo'rayev video qo'ygandan keyin biron bir jurnalist chiqib sizga murojaat qildimi? Holat qanday? Yo'q. Hech kim murojaat qilgan yo'q. Hech kim murojaat qilgan yo'q. O'zlaricha faqat bo'xton, qo'rqitish, bizlar katta kuchimiz, bizlar unday qilamiz, bizlar bunday qilamiz, bizlar bunday deb aniq qilishyapti faqat. Lekin umuman mendan so'ragan ham yo'q, obyektiv o'rganib chiqishgan yo'qlar. Bu menimcha hech qaysi dinga to'g'ri kelmaydi. Bizlarning musulmonchilik diniga umuman to'g'ri kelmasa kerak. Bizlarning ro'zg'orimizni buzib, buni mahalla komitetlari ham tasdiqlaydi. O'sha erkak kelgandan beri xotiningiz ham o'zgarib qoldi deydi, o'zlaringizda ham faqat urush, janjal, militsiyabozlik, ana shunaqa bo'lib qoldi deb aytishyapti. Bu hech qaysi dinga to'g'ri kelmaydi. Bu bizning oilamizni buzib, nevaralik xotinga uylanib, o'zicha xotini bo'lishiga qaramasdan uylanib, faqat u o'z manfaatini o'ylab harakat qilyapti deb o'ylayman. Moddiy manfaat uchun hamma narsani, dinda ham, bir boshqasini ham hammasini yig'ishtirib qo'yib, faqat moddiy manfaatni o'ylab harakat qilyapti. Ichki ishlarga nisbatan aytgan fikrlarni qanday izohlaysiz? Umuman noto'g'ri, tuhmat deb bilaman. Tuhmat faqat. Menga nisbatan hech qanday tajovuz yo boshqa narsa bo'lmagan ko'rganim ichki ishlar tomonidan. Men shu voqealardan keyin surishtirib bildimki, o'sha Jo'rayev, Otabek Jo'rayevda o'zini qonuniy xotini bor. Shunga qaramasdan meni xotinimni ikkinchi xotin qilib nikoh qilib olgan emish, aytishi bo'yicha. Bu lekin qaysi nimaga to'g'ri keladi bilmayman. Bu agar xalqni dardini ko'taraman degan bo'lsa, xalqni dardi bilan yashayman degan bo'lsa, blogerlar buni umuman to'g'ri kelmaydi. Bu zid bo'lib turib, blogerlarning manfaatiga, o'z manfaatini o'ylab, meni oilamni parakonda qilib yuboryapti. Ro'zg'orimni parakonda qilib yuboryapti. Va shu yo'l bilan o'zi barcha boylikka ega bo'lmoqchi. Boshqa maqsadi yo'q buni. Bolalarimdan so'raganimga qaraganda, shu meni uyimda yotib turyapti ekan. Meni uyimda menga tegishli bo'lgan o'sha hovlida yotib turyapti ekan. Men kelganimda choy ichib o'tirishgan ekan. Katta zalimizda choy ichib o'tirishgan ekan. Shu men faqat iltimos qildimki, meni uyimda tashlab chiqib ketishini iltimos qildim. O'sha blogerda men prezidentda o'ng qo'liman, prezident administratsiyasida ishlayman degan so'zlarda qaysi holatda ekan sizga? O'zingiz eshitganmisiz yo bir anaqa? Ha, eshitganman, ular ham bor, yozuvlari ham bor. Keyin o'sha xotinim aytgan joylari bor. O'sha Nuriddindan pul undirsam, blogerga 50 ga 50 bo'lib beraman o'sha pulni degan analar bor, gaplari bor. Keyin mahalla komiteti ham tasdiqlaydi o'shani. Men prezident apparatidanman, prezidentning o'ng qo'li bo'laman, hammangni qamataman, yo'q qilaman deb do'q urgan bizlarni mahalla komiteti raislariga. Shu o'zini suiiste'mol qilyapti. Bitta fotoapparatchani ko'tarib olib, blogerman deb hammani shantaj qilib qo'rqitib yuribdi.